Birinchi bo'lak. Samo sharafi uchun. Ayolni go'zallashtiradi. Kokos! Erkakni bezovta qiladi. Ikkinchi bo'lak. Yer sharafi uchun. Ayol va erkak o'lganida sovuq muzga aylanadi. Qon. Dada! Bu qon. Javobim qon. Assalomu alaykum musofirdagi akalarimiz, opalarimiz, mana bitta akamiz Rossiyadan turib onajonlari uchun sovg'a tayyorlatgizdi Qur'on kitob naborimizdan. Buning ichida Qur'on kitobi ham o'zbekcha, ham kirilcha, ham arabcha variantdagi Qur'on kitob. Musofir farzandingizdan onajonim degan yozuvlarni ham yopishtirib berdik. Hajmi qo'llanmasi, shunaqangi spray, misvok, misvok pastalari, zamzam suvi, elektronli tasbih, ushkambalari, shunaqa narsalari berilgan. Biz bilan bog'lanish uchun Telegram, WhatsApplardan murojaat qiling. O'zbekiston bo'ylab dostavkamiz bepul, chet eldan turib to'lov qilish imkoniyatlari bor. Oltin halqa kasofati. Nafosat. Qirol Usu qirol rangiga hurmat bajo keltirish uchun tashrif buyurdi. Büyük şahar ve onun kralını takdirlaş maksadı da Gavasan devleti kralıdan kervan geldi. Siyao mamlakatidan ikki dona kashta tikilgan oltin yopinchiq, to'rt dona yashil ipakdan tikilgan korpa, Geshar davlati, Agara daraxtidan qilingan ikkita sandiq, Obnus va Ajdarxo daraxtidan esa 60 ta sandiq, Tanjik qirolligi 10 dona sopol idishda Stiraks va Mirt o'simligi moyi hamda 10 dona idishda efir moyi, Nedel davlatidan bitta sandiq akvamarin toshi, ikkita lojuvard, to'rtta asalari mumi, Sara qirolligidan 3 sandiq qahrabo, 1 sandiq anbar, 5 savat shafron, Dalidou gertsigligi, 8 ta oq ayiq va 10 ming tayli tilla, Darvin sultoni, 50 ta sandal daraxtidan qilingan torlar va 2 dona nefrit toshdan yasalgan haykal, Napong shohi, 20 nafar mashshoq, 60 ta tumsoq terisi, Annan qirolligi, 6 ta oq fil, 8 ta oq maymun. Eshitishimcha Annan qirolligida qurg'oqchilik boshlanganmish. Ularni o'lpondan ozod qilmaganmidim? U qirolligi bilan bo'lgan jangda hukmdorim vositachilik sifatida odamlar yuborganingiz. Shundan keyin o'rtadagi nifoq barham topgan. Bu tuhfalar minnatdorlik sifatida. Oqlona ish. Lamfu qirolligidan 7 juft qizil boshli turna va 40 rangdagi to'ti qushlar. O'tgan yili ular ko'k to'rg'oq keltirishganmidi? Ha. Bu safar to'timi? Har kimni o'ziga yarasha kamchiligi bor. Bu saroydagi yagona beg'ubor inson bo'lsa kerak.
Yosh malika g'ayrioddiy qobiliyatga ega. Uning onasi qirollikning hech kimga o'xshamas aqlli ayol edi. Uning gulli ipak libosidan ajoyib ifor anqib turardi. Afsus. Malikaga hayot berib o'zi boqiy dunyoga yo'l oldi. Ana u tomonda. Hey, nega yig'layapsan? Shunchaki kichik jarohat-ku. Qara, dadang sen uchun bu yerni urib qo'yadi. Xo'pmi? Bu qaysi davlat? Kechiring, qirolim. Bu yer Malviya deb ataladi. Aholisi kam bo'lgan noma'lum qirollik. Haligacha ular bilan do'stlik o'rnatilmagan. Kel, shu xaritani to'ldirib qo'yamiz, xo'pmi? Sen esa hech qachon yig'lamaysan. Xaritani to'ldirib qo'ying. Xo'p bo'ladi. Qo'mondon Bayan, buyruqni qabul qiling. Shu yerda. Qirolimiz xaritani yakunlab qo'yishni buyurdi. Itoat etaman. Brotherlar, sizlar bilan uzoq sayohatga otlandik. Biz boradigan mamlakatning suvi chuchuk, o'tlari ham yashil, chorvasi semiz. Ayollar esa go'zal. Nimani kutib turibmiz? Olg'a! Malviya tinch, gullab yashagan kichik bir davlat. Donolik, go'zallik va kuchni ifodalovchi uchta bilaguzuk avlodlardan avlodlargacha meros sifatida o'tib keladi. Qirol oilasining ota-bobolari agarda bilaguzuklarning uchalasi bir qo'lga taqilgudek bo'lsa, sohibiga tasavvur qilib bo'lmaydigan ilohiy kuch bag'ishlaydi deya o'ylatishgan. Shu bilan birga tavqil la'nat oladi. Kalav borgan sari yaxshi o'zlashtiryapti. Orqaga. Kalav, oyoqda mahkam tur. Zot olinglari. Qilichingiz bilan mana bunday to'sishingiz kerak. O'zingizni o'ng tomondan himoya qilishni o'rganishingiz lozim. Brotherlar, tayyormisiz? Tayyormiz. Tayyormiz. Unda nimani kutyapmiz? Hujumga. Ustoz, qarang. Nima bo'lyapti? Malviyaga hujum qilishyapti. Nima? Thank you.
Bu nima bo'ldi? Zot oliylari tashrif buyurdi. Bugun kimning tug'ilgan kuni? Ha? Meniki. Rostanmi? Qara. Bularning bari sen uchun. Buni siz sizga. Menga buni keragi yo'q. Qani berchi? Qo'lingni ber. Xo'sh, qaray. Ana endi yana ham chiroyli bo'ldi. To'g'rimi? Nima o'zi bu? Yechib tashla. Bo'lmayapti. Qo'lim og'riyapti. Hamma yog'im og'rib ketyapti. Ol buni. Ularni sintir. Bilaguzuklar malikani qo'liga chirmashib oldi. Qo'lini qirqib olish kerak. Bu qanday tavqillanat bo'ldi? Jo, qaytdingizmi? Ketganingizga 2 yil bo'ldi. San xola. Va nihoyat qaytib keldim. Kela qolaver. Koshki onasini o'limidan oldin kelganingda edi. U og'ir xastalikdan vafot etdi, lo'yer, bu seni otang. Bu yer. Bu yerni otangman. Otang uyda. Oyimga boraman. Janob oliylari. Qayerda eding?
bilaguzuklarning kelib chiqish tarixini bilish maqsadida ilohlarga murojaat qildim. Natija qanday bo'ldi? Bu uch bilaguzuk uzoq o'tmishdan, noyob xazinalardan biri ekan. Alohida bo'lganlarda yaxshilikni, birgalikda esa yomonlikni olib kelar ekan. Bu uch bilaguzuk zamirda uch savol yashiringan. Topishmoq javobida esa haqiqat yotadi. Ularni qanday qilib yechamiz? Malika 15 yoshga to'lganida kuyovlikka nomzodlardan biri undan xalos qiladi. Ammo kimdir savolga javob topolmay yutqazib qo'ysa, hayoti xavf ostida qoladi. Ya'ni har bir nomzod hayotini garovga qo'yadi. Balog'at yoshigacha kutamizmi? Nega buncha uzoq? Yana bir narsa. Haqiqatni aytishim lozim. Gapir. Bilaguzuklar Malikaning qonini so'ra boshlaydi. Ulg'aygan sari yuragi muz kabi sovuqlashib boradi. 18 yoshgacha tavqil la'nat qalbini egallab oladi. Oxir oqibat malika tusatib bo'lmaydigan darajada aqldan ozadi. Bunga safsata to'qishga qanday hadding sig'di? Seni o'ldiraman. Shunday qilishim mumkinmi? Zot oliylari, vaqt bo'ldi. Nimaga? Malika Turandotni tug'ilgan kuni sharofati bilan bayram mushagini otish vaqti keldi. Qayerdan kelding? Oying bilan dadang qayerda? Ular qani? Esla olmayman. Isming nima? Uning ismi Kokos. Nima ko'rmayapsanmi? Ko'zlari ko'k-ku axir. Ko'ryapsanmi? Ko'k-ko'k. Osmonga qarang. Rang barang, juda chiroyli. Oxirgi porixida. Shoshmay tur. Senga porixlarni qayerda yashirishlarini ko'rsataman. Bu yerdan bo'lmaydi. Tepadagi g'ordan ichkariga kiramiz. Katta odam kelganga o'xshaydi. U bu yerning eng katta ustasi. Olov gullarini yaratish usuli hukmron oilasining siri bo'lib qolish kerak. Qo'riqchilar doim u bilan birga. Hatto yuvinish xonasida ham.
kimnidir bu yerda ko'rib qolsa, ko'zlarini o'yib olishadi. Mo'jizaning o'zginasi. Kim? Bu yerde kim var? Ularni tuting. Ani shoshma. Hoziroq to'xta. To'xta dedim. Bu yoqqa tezroq. Qimirlama. Tezroq, tezroq ortida. To'xta. Qimirlama dedim. Yo'lini to'sing. Rahmat ustoz. Hay, bu tomonga bo'la qolinglar. Qo'ldan chiqarmanglar. Yuqorida qor bor ekan. Qayerga olib borar ekan? Bu bilan kim ishi bor? Zot oliyalari, general Boyan keldi. Nega? Buni xon yolg'iz qolishingizni istamayapti. Shu bois qilichbozlik bilan shug'ullanish uchun meni oldingizga jo'natdi. Kerak yo'q. Bu xonning buyrug'i. Birinchi bo'lib siz hujum qiling. Qiliching qani? Uni menga keragi bo'larmi-ku? Ertaga yangisini olib beraman. Bu o'rindan qolgan yagona yodgorlik edi. Harakatlaringiz odatdagidan tezroq, ammo qilichbozlik bo'yicha biroz sustroqsiz. Hujum biroz tartibsiz. Zarba yetarlicha kuchli emas. Holat beqaror. Sizga faqatgina qilichbozlikdan dars bergan emas, odobni o'rgatish uchun ham bu yerga keldim. Buni qo'yvor. Erkak kishi ojizaga kuch ishlatadimi? Uyat emasmi? Bu harakatlar menga tanish. Ustozing kim? Ishing bo'lmasin. Bo'lganda qandoq? Jo'mi?
İkimizni bir ustoz o'qitgan. Tani ko'raylik-chi, shogirdi qanchalik mahoratli ekan. Ko'zuk. Ular bu yerga qanday kirishdi? Ha? Jinoyatchilarni qo'lga olib, qatl qiling. Qanday hadingi sig'di? Ular menga tegishli. Kechiring zot oliyalar. Senga ustozlik qilishga munosib emasman. Men bora qolay. Sen. Endi men bilan birga shug'ullanasan. Menchi? Men nima qilaman? Bu meni qiziqtirmaydi. Bu yerga mensiz kela olmaydi. O'zingiz kelishib oling. Hoy, Kokkus. Senga nima bo'ldi? Malika Turandot deganlar shu ekanda. Keliniga bunaqaligini endi tushundim. Muz yurak. Menga u yoqmadi. Ruxsatingiz bilan yordam bersam. Kelmaysan deb o'ylagandim. Men ham shunday deb o'ylagandim. Unda nega kelding? Sizni yana ko'rgim keldi. Bu yerga qanday kirding? U tomonda g'or bor ekan. Yon eshikdan o'tdim. Bu yerga kirish uchun faqat qo'riqchilarga ruxsat berilgan. Xohlasangiz qo'riqchingiz bo'lishim mumkin. Isming nima? Kokkus. Ko'zlarim ko'k rangda. Kok, nimani anglatadi? Shunday gul bor. U ham kok. Butakus deyiladi. Kech bo'ldi. Qaytishim kerak. Sen ham keta qol. Meni ko'rishni istasang, yodingda bo'lsin. To'lin oy chiqqan kechada kelma. Shoshmang. Mushak yasashni bilasan. O'rganyapman. Hali unchalik o'xshamayapti. Bir kun kelib, dunyodagi eng zo'r usta bo'laman. Menga ko'rinayotgan narsalar shunchaki miltirayotgan olovlar yig'ilsin. Shundan ham ranglarni ajrata olmaysizmi? Thank you.
Hareketleriniz juda tez. Qilich o'ynatishingiz ham o'zgacha. Hammasi ularni debmi? Ajoyibsiz. Tez orada sizni ustoz deb chaqiraman. Hozirdanoq aytishim mumkin. Kokos, nima bo'ldi? Go'yo bir zumga hushimni yo'qotgandek bo'ldim. Alla nimalar ko'zimga ko'rindi. Bu bilak uzuklar katta qudratga ega. Ammo men ularni yomon ko'raman. Nega? Ular meni tavqalanadi. Bosh ruhoniy. Vaqt bo'ldimi? Biroz kutib turaylikchi. So'ngra bilib olamiz. Nega? Qo'limdan kelgancha borimni berdim. Menga yengilmaslikni va'da qilganding. Nega u vujudimga singmayapti? Hali vaqti emas. Qo'mondon sabr qilish kerak. Vaqt emasmi? O'zingga ma'lum. Shu davr mobaynida qirol sherdan yuvosh qo'yga aylanib qoldi. Saltanat taqdiri nima bo'ladi? Imperiya shak-shubhasiz sizning qo'lingizga o'tadi, qo'mondon. Malika Turandot xonning yagona merosxo'ri. Agar malikaga uylansangiz, imperiya albatta sizniki bo'ladi. U holda seni menga nima keraging bor? Va'da berganlaringni hali birontasi amalga oshmadi. Xabarchilarim yangilik bilan qaytib kelishdi. Malviya hukmdorlari o'ziga xos xususiyatga ega bo'lishgan. Ularning yuragi o'ng tomonda joylashgan ekan. Ustozga bir paytlar u bilan birga o'qigan qo'mondon haqida gapirganimizda negadir haydab soldi. Otamning aytishicha qo'mondon yovuz va xavfli odam ekan. Endi saroyga borishimiz taqiqlab qo'yildi. Sen esa hamon boryapsan. Juda ehtiyotkor bo'lyapman. Ustoz, men ketyapman. Bu shifo. Tushlik qilmaysiz. Vaqtim yo'q. Ha, kuz bayramiga qaramay-a? Xavotir olma. Tezda qaytaman. Hoy, sen. Ehtiyot bo'l. Olgan kechada kelmagin deb aytgandim-ku. Malika Turandot. Sizga nima bo'ldi? Kim sizni bunday bog'lab qo'ydi? Nega bu yerda bir o'zingizsiz? Ishlarimga aralashma. Bor ket. Ketmayman. Sizga bunday munosabatda bo'lishga qanday jur'at etishdi? Bu nima ahvol? Joningiz og'riyaptimi? O'zim bog'lab qo'yishlarini istadim. Nega? Meni bu ahvolda ko'rishingni istamadim. Turandot.
Ko'zlaring. Ket. Malika, axir bu menman-ku. Senga nima bo'lyapti? Endi bu yerga kelma. Shundoq bo'l. Ket. Yaxshi. Hozir ketaman. Hozir ketaman. Seni ortiq ko'rishni istamayman. Meni tinch qo'y. Xizmatdaman. Bo'shaganingdan keyin Sharqiy bozorda ko'rishamiz. Tushunarli. Haqiqiy tilla. Meniki. Meni tillam. Voy, rostdan ham tilla ekan. Rostdan ham tilla ekan. Zotolilari tashrif buyurdilar. Otajon. Eshitishimcha Lanfo qirolligidan shahzoda O'ton yetib kelibdi. Yarim yil oldin Lanfo shahzodasi sovchi bo'lib kelmaganmidi? U Lanfo qirolligining kichik o'g'li edi. Topishmoqni javobini topolmay qanchadan qancha shahzodalar o'lib ketishdi. Bironta ham imkoniyatni qo'ldan chiqarmayman. Butun boshli imperiyani oyoqqa turg'azganman. Odamlarni dunyoning barcha burchaklariga jo'natdim. Seni bu tavqillanatdan xalos etadigan odamni albatta topaman. Buni qayerdan olding? Yerdan topib oldim. Hazillashish bas qil. Bor boylikni qabrga olib ketib bo'lmaydi. Qo'yar. Ajoyib. Hoy, tashvishlanma. Lüver, o'zgalarning pulini ishlatib bo'lmaydi. Tushunarlimi? Yo'q. Lüver, shoshma. Boshqa unday qilmayman deb so'z bersang, senga soch to'g'nag'ich olib beraman. Yarashdimi? Ha. Ha,
خود چیز ممکن؟ لامفو مملکت شهزادسی کتده مهارت که گه او چیده تاپشماخنه تاپیب البته قدرتلی خانگه کیو بولده بر عمرلیک امکانیت یوزگه بر یوزگه بر آرق توی انجوده استعدادلی و عقلی زور نشان گرفته شهزاده اوتون شومه کورنشتن چکیم از اوندن کوره خنجر منگی کپراخ یاخته خنجرمه قیتر سال قول ده کوکوس تزیک میسن خنجر رو مقیترین او سنگه گنه نقنده اثبات لیسن مینگه بیر قنه بیرین بو سزنی که لویر بیا قی که لویر خانم نه شرافته بلن او تاپلده لویر خانم سیوگلی ما اونده یه ما سینگلم بولن های کم سینگلین بر برمزگی آشایم از ما گتیک بینگوان 别问啊，大老爷啊，啊你。哥 ，Gus， 不要离开我身边，阿斯勒，不要离开，奥利安，不要的。这些不是让你老美吗？我们这里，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 我们这里
Bu yer jimjit ekanmi? Bayram olovini tayyorlaydigan ustalar kechasi dam olishadi. Mushak tayyorlash siri Malika Turandotni sarbosiga qo'shib beriladi. Omad daraxtiku. Nima meni duo qilyapsanmi? Shunaqa desa ham bo'ladi. Eshitishimcha har safar topish marosimi oldida nomzod Malika bilan uchrashish imkoniyatiga ega bo'lar ekan. To'g'ri. Bu chindan ham go'zalmi? Juda chiroyli. Uni ko'rganmisan? Falak menga bir marta imkoniyat bergandi. Nima uni sevib qolganmisan? Afsuski biz turli olam odamlarimiz. U kim bo'ladi?
Senga o'xshab Turandotga oshiq bo'lib qolgandi. Ammo yil boshida xalok bo'ldi. Agar istasang, aka-uka tutaramiz. Yaxshi. Mehribon quyosh odamlarga nurini sochmoqda. Bugun ilohiy haqiqat oshkor bo'ladigan kun. Zot oliyalari. Marosimda ishtirok etish uchun hayotim tikilgan ekan, malikaga alohida iltimosim bor. Butun dunyo malika Turandot tug'ma go'zal deya ta'riflaydi. Bunga o'zim ishonch hosil qilmoqchiman. Bu olamni armonsiz tark etishni istayman. Marhamat. Ukam yodingda deydimi? Seni qo'lingda jon taslim qilgan begunohlardan biri edi. Marosim oldidan u o'z ixtiyori bilan hayotini xavf ostiga qo'ydi. Bunda o'zgalarni ayblamam. Agar to'g'ri javobni topsang, hammasi tugaydi. Shahzoda Uton, hurmatli mehmonimiz sifatida kelib, makkor qotil bo'lib chiqding. Gunohingni kechirib bo'lmaydi, lekin uchta topishmoqni topgudek bo'lsang, istisno tariqasida seni af etaman. Agar aksi bo'lsa, bittadan barcha gunohlaring uchun jazolanasan. Tushundingmi? Kim bo'l? Agar qo'lingdan kelsa, hoziroq o'ldirib qo'y. Yashash uchun imkoniyat bergin. Sen esa voz kechyapsan. Qilyapsan. Ruxsat bering. Uning o'rniga men javob beray. Shoshmanglar. Topishmoq javobini topishimga ruxsat bering. Tarbiyasiz, hoziroq uni yo'qoting. Topishmoq javobini topishni istayman. Ko'kkos, bu sening ishing emas. Umringni bekorga vol qilma. Shoshmanglar. Qani aytchi, nega bunday qilyapsan? Chunki biz shahzoda bilan aka-uka tutinib, nomus va dardni baham ko'rishga va'dalashganmiz. Hayot va o'limni ham. Esi ne deyman? Unday qilma. Yo'q. Nega endi yo'q? Agar uka bo'lsa, demak, bir oila a'zosi hisoblanadi. Topishmoq javobini topishga imkon bering. To'g'ri, aka-ukalar bir-biriga yordam berish kerak. Qo'yib yuboring. Ammo boshdan judo bo'lish mumkin. Buni nimasi yaxshi? Ko'k ko'z yigitga imkon bering. Yuver, shuni istayotgan ekan, qo'yaver, topsin. Jiddi bo'ldingmi? Olishni istayapsanmi? Ruxsat bering, topishmoqni topsin. Tentaklar. Topishmoqni topishiga ruxsat bering. Ko'kkos. Bu qaroringning oqibatini o'ylayapsanmi? Yutqazsam, har qanday jazoga tayyorman. Oyga qarab intilyapsan. Demak, bu sensan. Nega ko'zimga tanish ko'rinyapti dedim-a? Yaxshi. Havo.
Ustoz yeni hurmati istagan narsangni beraman. Xon, agarda shahzoda Utonni mehribon ukasi topishmoq javobini topa olmasa, uni birgalikda olovda kuydiramiz. Juda soz, odamlarning iltimosini inobatga olib, senga imkoniyat beramiz. Malika topishmoqni aytib bo'lishi bilan olovli soat yonadi. Agar javobni topsang, bayram mushagi xabar sifatida porlaydi. Agarda o'z vaqtida javobini topolmasang, qatl joyiga yo'l olasan. Saroy qo'riqchisi bo'lding. Bergan va'damni ustidan chiqdim. Kelmasliging kerak edi. Kelishim kerak edi. Voz kechishim uchun hali kechmas. Otamga tushuntiraman. Yo'q. Borgan sari aqldan ozishingni ko'rishni istamayman. Bu so'nggi imkoniyatim. Seniki ham. Kokus. Chuo. Menga omad tila. Yorug' olamdagi barcha narsalar ichida nima zulmatda tug'ilib, tongda o'ladi. Bo'lam. Men bilan yur. Siz kimsiz? Meni qayerga boshlayapsiz? Qalafni olib bu yerdan tezda qoch. Ularni yana ozgina ushlab tura olamiz. Yo'q, ushlab tura olmaymiz. Bizga yuzuklarni shu paytgacha asrab keldik. Endi buni taqing. Yo'q. Agar uni taqadigan bo'lsam, hammamiz tavqillanib ko'rishamiz. Boshqa choramiz yo'q. Haydi. Iltimos qilaman. Tangri meni kechirsin. Qalif. Taq bo'ling. Bu so'nggi imkoniyatimiz. Yo'q. Nariket,
دوستم کرال میان وقت بوده جواب این بارم او یتقزده من اولارنی کردم اولم او یرده بولگم من Atıl kılıçka tayyorlanay. Ota! Ota! Onu kutkarayım! Ota! Ota! İltimos! Yorug' olimdagi barcha narsalar ichida Nima zulmatda tug'ilib, tongda o'ladi. O'g'lim, ustozing bilan ketishing kerak. Oyi, men ketmayman. Oyi, yo'q. Ketishing kerak. Bizning yagona umidimizsan. Sen albatta yashashing kerak. Umid. Bu umid. Men tushundim. Menda javob bor. Bu umid. Umid? U umid dedi. Umid. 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 Vaqt bo'ldi. Javobim umid. Umid. Umid! Ota! Kokos! U topishmoqni topdi. Ketga oting! Ketga oting! Yo'l beringlar! Yo'ldan qoching! Yo'ldan qoching! Kokkozga yo'l bering! Yo'q, bizning qahramonga, Luya! Qahramonimiz barcha topishmoqlar javobini topgudek bo'lsa, u Turandotga uylanadi. Shunda xonni kuyov bo'ladi. Sen ham malika bo'lasan, o'shanda bizlarni unutib qo'ymassan, ha? Ketga oting! Yo'l bering! Shuncha yil falakka nola qildim. Va nihoyat javob berishdi. Bu yigit dono ekan. Ammo kelib chiqishi biroz g'alati. Uning nasl-nasabi meni qiziqtirmaydi. Nasl-nasabi yo'q. Yana ham yaxshi. Uni bosh knyaz etib saylayman. Qolgan knyazlardan yuqori turadi. Nima deb o'ylaysan? Qudratli xon, mutlaqo haqsiz. Ta'zim etishga ruxsat bering. General, yaxshilab eshit. Bu yigit ertaga topishmoq javobini topadimi yo'qmi? Osmonga hech qanaqa mushak otilmasin. Ustoz Uxlamayapsizmi? Tepalikning narigi tarafidagi so'qmoq yo'lini bilasanmi? Shaharga olib chiqadigan yo'lmi?
Ket. Ustoz, ertaga seni bosh kesilgan holda ko'rishni istamayman. Balki omadim unchalik fojiali bo'lmas. Ilk bor o'sha bilak uzuklarni ko'rganimda g'alati tuyg'uni his qildim. Go'yo ularni avval ham ko'rgandek. Jim bo'l. Uchala topishmoqqa javob topgan taqdiringda ham unga uylana olmaysan. Nega? Aslida kimligingni bilasanmi? Kimman? Sen. Yaxshi. Yo'q, hammamiz birga ketamiz. Lawyer ham. Bu shaharni tark etamiz. Yo'q. Uni qutqarishni istayman. Hatto o'lsam ham uni qutqaraman. Ayolni go'zallashtiradi. Erkakni bezovta qiladi. Ayol va erkak o'lganida sovuq muzga aylanadi. Yur! Ketdik! Bola qol! Sen yaşasın gerek. Bu son gün yedemiz. Bora kal. Yatmayman ayı. Yok ettik. Bora kal. Ketiler. Kokos, seni mingta bo'laklarga bo'lib qatl etish buyurildi. Kokos! Kokos! Birinchi bo'lak samo sharafi uchun. Ayolni go'zallashtiradi. Kokos! Erkakni bezovta qiladi. Ikkinchi bo'lak yer sharafi uchun. Ayol va erkak o'lganida sovuq muzga aylanadi. Bu qon. Javobim qon. Bo'la qoling, mushaklar, bo'la qoling. Ha.
Cevap noto'g'ri, davom eting. Uchinchi bo'lak ajdodlar sharafiga, bor yuraging bilan kes, tezroq. Shoshmanglar. Yong'oqchilik bo'lyapti. Mushaklar nam tortib qolgan bo'lsa kerak. Kelishini bilardim, katta aka. Anchadan beri seni kutayotgandim. Lüer, bu yerden ket. Ketmeyman. Ehtiyat bol. Ota, tezroq uni qutqaring. Hamma joydan qimirlamasin. Aks holda uni o'ldirma. Uni qo'y yubor. Senga men kerakman. Kokos. U to'g'ri javob aytdi. Hey, tuzukmisan? Kokos. Mana bu damlamani ichib ol. Meni haqiqiy ismim Kalaf. To'g'rimi? Ota-onam qirol va qirolicha bo'lgan. To'g'rimi? Ikkovi ham o'lgan. Siz meni qutqargansiz. To'g'rimi? Ustoz. Va nihoyat esladim. Bolani nasl nasabini bildingizmi? O'zi ham kimligini bilmaydi. Bunga jiddiy yondosh. Bugun ko'rmadim, odamlar uning tomonida. Tashvishlanmang. Uni menga qo'yib bering. Aytgancha qo'mondon. Mana siz so'ragan narsa. Ancha vaqt o'tdi. Nega odamdan darak yo'q? Ortimizdan quvlab kelishyapti. Bo'laqol. Cho, bo'laqol. Cho! Olg'a! Olg'a, bo'laqol. Cho. Olg'a. Cho. Yo'q, chekinamiz. Ketdik. Cho. Thank you.
Jim dur. Qo'y bor. Unga shikast yetkazmang. Qochinglar. Kokus. Qayerga ketyapsan? Sen ishing emas. Bergan va'dangni buzyapsanmi? Va'da do'stlarga beriladi. Biz esa do'st emasmiz. Unday bo'lsa nega topishmoqlarni topding? Bundan qattiq afsusdaman. Zot oliyalari. Ko'p gapirmay. Birinchi bo'lib hujum qil. Yaxshi. Agar meni mag'lub etsang, unda qo'yib yuboraman. Tirik holda ham, o'lik holda ham meni ushlab tura olmaysan. Jisming ozod bo'lsa-da, ruhing bandi bo'lib qolaveradi. Muzni parchalaysan, ammo evaziga yana sovuq havo olasan. Javobini ayt. Ayt. Sen jarohatlashni istamayman. Menga javob kerak. Menga javob ber. Kechir. Men bunday qila olmayman. Nima uchun? Bu sening tavqilanating. Muzdan sovuq ayol. Tu. Ran. Dot. Malikam, ahvolingiz yaxshimi? Mayda gullar bor. Ular ham ko'm-ko'k. Bota ko'z deyishadi. Ko'p gullar. Bota ko'z. Bo'lishi mumkin emas. Ko'ksidan og'ir jarohatlangan, yutagan og'ir. Nima bu olamni tark etdimi? Qirolim, mo'jiza shundaki, bu odamning tana a'zolari joyidan almashib qolgan, yuragi o'ng tomonda. Shu bois, qancha ko'p qon yo'qotmasin, hayoti xavf ostida emas. Unga qirollik malhamidan berdim. Tez orada tuzalib, hech nima ko'rmagandek bo'lib ketadi. Qudratli xon. Tor o'rningdan. Ota. Ahvoli yaxshimi? Ha, albatta. Bu yerda bo'lsang, yana ham yaxshi bo'lardi. Bu yerda nima qilyapsiz? Men bilan yuring. Tashqarida sayr qilib kelamiz. Ortimdan yuring. Hoy qiz, biz bilan yur. Bo'la qol. Bog'imda juda chiroyli gullar ko'p. Ha.
ko'k ko'z. Ko'zlaring xuddi osmon kabi ko'm-ko'k ekan. Ahvoling yaxshimi? Ko'k ko'z. Seningcha menga ism qo'yish kerak emasmi? Nima isming ko'k ko'z emasmi? Mening haqiqiy ismim. Nima, ota-ona shunday atashmaganmi? Aslo. Ha. Bu muhimmi? Otam mayda jinoyatlar sodir etganlarni af etishga buyruq berdi. Soliq va o'lponlarni bekor qildi. Imperiya va Lamfu yarashish sulhini tuzishdi. Buning uchun dehqonlar va butun mamlakat sendan minnatdor. Menga bularning aloqasi yo'q. Seni uchta topishmog'ingga javob topgan ekanman. Endi sen meni birgina topishmog'imga javob top. Men ismim nima? Men kimman? Menimcha bu adolatdan. Ertaga 17 yoshga to'laman. Otam biz uchun unashtiruv kechasini uyushtirmoqchi. Demak, ungacha javob topishing kerak. Kimga turmushga chiqmoqchisan? So'z beraman. Mag'lub bo'lsang-chi? To'yni bekor qilaman. Senga qo'limni ham tekizmayman. Nima? Oltin muhr va men bergan kitobni qaytarib berdimi? Uning aytishicha, malika uning haqiqiy ismini topolmasa, unga uylana olmas ekan va hech nima uni to'xtatib qola olmasmish. Buni u hal qilmaydi. Bo'la qol. Qimmatbaho mukofot e'lon qiling. Erta bo'lmasdan uni aslida kim ekanligini aniqlang. Ikkala bo'lakni bir qilib, yengilmas, qudratli kuchga ega bo'lasiz. Bilaguzuk egasidan tashqari faqat siz yengilmas qudrat egasisiz. Komandan, biz bunu deledik. Gel hayat hoş. Sen haddan ziyod ko'p narsani bilasan. 10 ming mukofot puli. Kokos. Kokos. Men kokos emasman. Meni ismim bor. Menka O'zingga kel. Singling Lyuerman. Sen meni akam ko'k ko'rsam. To'g'ri aytasan, Lyuer singlim. Yura qol, bu yerdan ketishimiz kerak. Ammo qayoqqa?
Senin isminin ahamiyeti yok bu yerlerde. Nega ekan? İsmim ularni tashvishga solish kerak. Chunki ular vahshiylik qilishganini bilishadi. Agarda kimligini bilib qolsa shu zahoti o'ldirishadi. Yo'q. Men uni tavqi la'natdan qutqardim. Bu muhabbat o'rnini nafratga o'zgartiradi deb o'ylamayman. Yuraging uni qo'yib yuborishni istamayaptimi? Yo'q. Ammo negaligini bilmayman. Chindan ham Malikani qattiq sevasanmi? Bu sevgi emas, nafrat. Hammasi boshidan xato edi. Nega yig'layapsan? Lyer. Yig'lama. Menga tabassuming yoqadi. G'ibtin teksan. Sen aybdor emassan. Aybdorman. Ammo men shu xatoni qilmoqchiman. Hech nimani tushunmaysan. Tushunaman. Nimani o'ylayotganingni bilaman. Ammo men kechir. Kechirim so'rama. Men ham nimani o'ylayotganingni bilaman. Ketishim kerak. Shu yerda kuting. Nega ostonada turibsan? Ichkariga kir. Bezovta qilganim uchun kechir aka. Ammo men majburman. Bugun biroz tashvishli kun bo'ldi. Anchadan beri kelmoqchi bo'lib yurganding. Qachondir kimdir qonunni buzsa, men istisno qilmayman. Hatto ustozim bir bo'lsa ham. Ustozimiz seni ahmoqona shafqatsizliging sabab haydab yuborgan. Sen bilan gaplashadigan gapimiz yo'q. Bu ko'k ko'z qayerdan keldi? Bu seni ishing emas. Demak, sen uzoq safarga otlanding. Afsuski, senga ketish mumkin emas. Yengilmaslik qudratiga ega bo'libsanmi? Ozginagina. Zato olyalari, Lyer shu yerda. Lyer. Ko'k ko'z haqida bilishingiz kerak bo'lgan ba'zi narsalar bor. Zato olyalari. Yordam bering. Yeterlice kuttum. Olup geteyim. Tohtay! Zat-ı aliyeler, şimdi sizde üçte bilek yüzük kudreti yok. Bu olacak yerinizin kutkarış için nimengiz kaldı. Onu koy bir bar. Bo'lmaydi. Bu odam mamlakatini vayron qilganimiz sabab bizni yomon ko'radi. Qo'yib yuborishimizga otangiz rozi bo'lmaydi deb o'ylayman.
To'g'ri, mana men topgan dalil. Malvi qirolligi nishoni. Otam bilan o'zim gaplashaman. U menga katta marhamat ko'rsatdi. Bu har qanday nafratni yenga oladi. Yo'q. Sizlar ota-onamni o'ldirdingiz. Bu nafratni aslo so'ndirib bo'lmas. Eshitdingizmi? U sizni marhamatingizni qabul qilmaydi. Bunday so'zlar uchun uni hoziroq qatl qilishim mumkin. Qirolga esa keyin hisob beramiz. To'xtang. Agar uning hayotini asrab qolsang, har qanday shartingga ko'naman. Shart? Qo'mondonga turmushga chiqing. Zot oliyalari baribir ko'k ko'zga turmushga chiqa olmaydi. Unashtiruv ziyofati ertangiga belgilangan. Qudratli xonga kutilmagan sovg'a bo'lardi. Agar malika ertaga qirol va xalq oldida menga turmushga chiqishga rozi bo'lsa, men xonga hisobot berib, ko'k ko'zni qo'yib yuboraman. Turandot meni deb bu yaramasga turmushga chiqma. Zot oliyalari bir qarorga keldingizmi? Agar unga zarar yetkazgudek bo'lsang, uni diqqat bilan kuzatishim. Yaxshisi, malikam sizga hech qanday xatti-harakat qilmaslikni maslahat beraman. Menga ber. Ozg'in tuya. Barcha mahsulotlar yetib keldi. Biroq xabar bormi? Mushaklar ustasini aytishicha, bu porixlarga bo'yin yordamchisi tomonidan buyurtma berilgan va saroyga jo'natilgan. Ularni ortidan boramiz. Ketdik. Olg'a, olg'a. Mudramaylar. Kokus. Sizlarni unashtiruv kuni bilan muborakbod etish uchun bu ziyofatga nimalar tayyorlab qo'ygandim, ha? Ammo sen. Ha, sen. Dushmanimning zurriyodi ekansan. Malikani qutqarganing uchun seni ozod qilaman. Bizda qonli adovat bor. Qo'lingga tushgan ekanman. Men istaganingcha qiynoqqa solib o'ldirishing mumkin. Hurmatsizlik. Zot oliylari senga bag'rikenglik qilyapti. Qanday qilib noshukr bo'lishing mumkin? O'lishni istayapsan. Eng og'riqli jazoni tashkillashtirib berishim mumkin. Chindan ham dushmanim bo'lsang, bu holda nega qizimni qutqarding? Bularni bari xonning ishonchiga kirib olish va qasosini amalga oshirish uchun o'ylab topilgan nayrang. O'g'ri o'g'rini tuting deb qichqiryaptimi? E'lon qilinmagan urushni boshlab, Malviyaga qo'shinni sen olib kirgansan. Ikki davlat o'rtasida dushmanlik urug'ini sepgansan. Barchimizni o'ldirishgani uchun Malviya tormor etildi. Bu seni uydirmalaring. Baxtimizga bizda yana bir guvoh bor. Bosh ruhoniy, seni kim bu qo'yga soldi? Bari qo'mondon bayanning ishi, zot oliylari. Men bilganlarim shuki, Malviyada sodir etilgan qirg'in bayanning shafqatsizligi sabab amalga oshirilgan. Do'stlar, tayyormisiz? Tayyormiz. Unda nimani kutib turibmiz? Hujumga! To'xtang. Shoshmang. Qo'mondon, qirol xon avval do'stona munosabatlarni o'rnatish kerakligini buyurdi. Agar ikki davlat o'rtasida do'stlik ishtirolarini bog'lasak, urush boshlanishi mumkin. Sanchilik nima bo'ladi? Ozmuncha yo'l bosib keldikmi? O'yin kulgi qilish vaqti keldi. To'g'ri aytyapmanmi? Ha, qo'mondon, to'g'ri aytyapti. Bu qirol buyrug'ini buzish bo'ladi. Shunday ekan, seni saltanatni maxsus elchisi deb tayinlayman. Borib Malviya bilan do'stlik sulhini tuzib kelasan. Olg'a! Malviya, ogohlantirishsiz
saltanat elçisini öldürdü. Ve birinci bölüp hücum boşlayıp, uruş koydalarını buzdu, ular cazalanış şart. Bayan, baş ruhaniyinin etkenleri rast mı? Elbette. Ne mi buptu? Yaramaz katil. Bu kudretli saltanat odamlarımızın hayatı ve kanı evazge bunyat buldu. Bir neşte odamlarını öldürgen bolsam ne mi buptu? Cesur bayan, uruş ilan kılıyapsam. Otam uruşta olmagan idi. Xon tacı hiç kaçan senge nasip kılmagan bolardı. Askerler! Koçlik! Kokkus, uşla! Men kutganimdek tayyorgarlik ko'rib olibsan. Bu bayram ekan, barchangiz uchun katta sovg'a tayyorlatib qo'ygandim. Hozir portlash yuz beradi, qoching! Vahimaga tushmang. Keling, bayramni nishonlaymiz. Barchangizni narigi dunyoga ravona qilaman. Mushaklari haqiqatan ham go'zal ekan. Men bundan ham go'zallarni yarataman. Portlagichlar qani? Menimcha ularni almashtirib qo'yishgan. Abloh. Sotqin bayan. Yaramaz yolg'onchi, qurolingni tashlab taslim bo'l. Shuncha yil ko'r bo'lgan ekanman. Ota, ehtiyot bo'ling. O yengilmaslik qudratiga ega. Bu qilich sotqinni o'ldirish uchun meteoritdan yasalgan. Uni o'ldira olmasligimga ishonmayman. O'ldiraman. Bu men uchun sharaf. Taqdirimni ilohlar hal qilsin. Agar meni o'ldira olmasang, boshingdagi toj Malika Turandot meniki bo'ladi. Kelishdikmi? Qancha qarib qopsan? Ota! Zot olinglari! Thank you.
bo'lasan. Bo'la qol, men bilan yur. Arzıma sorunuş. Ehtiyat bol. Bu yerge. Bu yerga ham. Mana bu yerga. Bo'la qol. Ketamiz. Bari tükedim. Yok. Bari yendi boşluğunu yaptı. Birontangiz ham qochib qola olmaysiz. Thank you.
umid. Turandot. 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 Meni kechir. Yo'q. Yaxshisi meni ko'z deb chaqir. Mushaklar tayyorlash siri Malikaning sarposi hisoblanadi. Uni yopinchig'imga tikib qo'yganman. Meni o'rnimga u sen bilan qolsin. Turandot. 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 Qalaf Qirol xonning qolish haqidagi taklifni rad etib, o'z yo'lidan ketdi. Bu Malviyaga yetib borganida esa, g'arbiy hudud aholisi tinchlik va farovonlikni ulug'lovchi ajoyib mushaklarni qanday tayyorlash sirlarini bilib olishdi.